Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan Ustoz ko'makchi metodik markazi tomonidan ishlab chiqilgan 4 qismdan iborat 2-sinf matematika kitobining 3-qismidan 12-mavzu 43-darsimizni boshlaymiz. Mavzuimiz nomi 5, 6 va 7 ga ko'paytirish. Hurmatli o'quvchilar, biz sizlar bilan avvalgi mavzularimizda ko'paytirishning mohiyatini o'rgangan edik. Bugungi darsimizda esa biz 5 va 6 va 7 sonlariga qanday qilib ko'paytirish kerakligini bilib olamiz. Demak, buning uchun biz birinchi misolga e'tiborni qaratamiz. Demak, shartida aytilyaptiki, bitta qo'lda 5 ta barmoq bo'ladi. Shunga ko'ra jadvalni to'ldiring. Demak, mana jadval berilgan, ko'rib turibsiz. Uning birinchi qatorida qo'llar soni yozilgan. Ya'ni mana 1 2, 3, 4, 5 va hokazo 10 gacha. Demak, bu yerda qo'llar soni bitta, ikkita, uchta. Demak, uning pastida esa barmoqlar soni. Xo'sh, bitta qo'limizda nechta barmoq bo'ladi? 5 ta. Endi davom etamiz. Ikkita qo'lda nechta barmoq bo'ladi? Ikkita qo'lda demak nechta barmoq bo'ladi? Buni topish uchun mana 5 qo'shuv 5, ya'ni 10. Demak, buning mohiyati nima aslida? 5 ko'paytiruv 2. Demak, buning javobi nima bo'lib qolar ekan? 10 bo'lib qolar ekan. Endi bizda 3 ta qo'lda nechta barmoq bor? Buni topish uchun nima qilishimiz kerak? 5 ni ko'paytirishimiz kerak 3 ga. Demak, bunda javob nima chiqadi? 15 chiqadi. Qolgan bo'sh kataklarni ham xuddi mana shu tartibda to'ldirib chiqishingiz mumkin. Endi e'tiboringizni keyingi misolga qarating. Bu 3-misol. Shartida aytilyaptiki, harfli ifodalarning yig'indisini namunadagidek ko'paytirish bilan almashtiring. Demak, mana A qo'shuv A. Biz buni qanday hisoblaymiz? Endi ikkita bir xil sonni qo'shishimiz aslida mohiyati nima edi? Eslaymiz? Bir xil sonlarni qo'shganimizda uning soniga ko'paytirar edik. Bu yerda bir xil A harflari hozir 2 marta qo'shilyapti. Demak, biz hozir 2 ni ko'paytirishimiz kerak A ga. Tushundingizmi? Mana 2 ga A ni ko'paytirdim. Endi mana shu joyda biz bir qoidani bilishimiz kerak ekan. Ko'paytmada ko'paytuvchilardan biri harfdan iborat bo'lsa, ya'ni bu yerda ko'paytuvchilardan biri 2, ikkinchisi esa A, ya'ni bitta ko'paytuvchimiz harfdan iborat. Ularning orasiga qo'yilgan mana bu ko'paytirish belgisini yozmasak ham bo'lar ekan. Demak, qachon yozmasak ham bo'lar ekan? Ko'paytuvchilardan biri harfdan iborat bo'lsa, ularning orasiga ko'paytirish belgisini yozmasak ham bo'lar ekan. Demak, javobimiz 2A ko'rinishida hosil bo'lar ekan. Endi biz bu yerda yana bir qoidani bilishimiz kerak ekan. Bu yerda son va harf yonma-yon yozilgan bo'lsa, ular orasida ko'paytirish amali borligini bilishimiz kerak ekan. Ya'ni bu yerda 2A yozilgan bo'lsa, aslida 2 va A ning orasida ko'paytirish amali bor bo'lar ekan. Tushundingizmi? Endi e'tiboringizni keyingi misolga qarating. Bu yerda mana F qo'shuv F, qo'shuv F va hokazo F. Mana shu F'larni qo'shishimiz aslida nima degani? Bu yerda hozir F'larni qo'shganimiz uning nechta bo'lsa, o'sha songa ko'paytirilgani degani. Bu yerda F'lar nechta ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demak, bu yerda 10 ta F berilgan ekan. 10 ta F'ni qo'shganimiz aslida 10 ko'paytiruv F degani. Biz ko'paytirishni yozmasak ham bo'ladi dedik. Demak, bu yerda ko'paytirishni yozmasdan oddiygina 10 F qilib yozib qo'ysak ham bo'ladi. Endi keyingi misolga qaraymiz. 8A ayru 2A. 8A dan 2A ni ayirishimiz kerak.
biz bu yerda qanday yo'l tutamiz? E'tibor qiling. Bu yerda sonlarini ayirib olamiz. Mana 8 dan 2 ni ayirib olamiz. Bu yerda 8 dan 2 ni ayirsak necha bo'lar ekan? Ha, 6 bo'lar ekan. Endi bu yerda A harfi qolgan edi. Yoniga A ni yozib qo'yamiz. 8 ta A dan 2 ta A ni ayirsak 6 ta A hosil bo'lar ekan. Endi e'tiboringizni keyingi misolga qarating. Mana 4 ta D ayiruv 3 D. Endi 4 ta D dan 3 ta D ni qanday qilib ayiramiz? Demak, bu yerda aytdikki, harfning oldidagi sonlarni ayirib qo'yamiz dedik. 4 dan 3 ni ayiradigan bo'lsak, bizda 1 hosil bo'ladi. Endi D ni o'zini yozamiz. 1 D. 1 D bo'lsa, 1 bilan D ning o'rtasida ko'paytirish bor dedik. Mana ko'paytirish. Endi e'tibor qiling. Biz avvalgi mavzumizda bitta qoidani o'rgangan edik. 1 ga har qanday sonni ko'paytirsak, natijamiz o'sha sonning o'ziga teng bo'lar edi. Demak, hozir 1 ga D ni ko'paytiradigan bo'lsak, natijamiz D ning o'ziga teng bo'ladi. Bundan shunday xulosaga kelsak bo'ladiki, harfning oldida 1 keladigan bo'lsa, 1 ni yozmasak ham bo'lar ekan. Tushundingiz-a? Endi e'tiboringizni keyingi misolga qarating. 4-misol. Shartida aytilyaptiki, berilgan gaplarga mos ifoda tuzing. Mana 3 dan 4 taga ko'p bo'lgan sonni toping. 3 dan 4 taga ko'p bo'lgan sonni topish uchun nima qilishimiz kerak? Ha, biz buni avvalgi mavzularimizda o'tganmiz. Bu 3 qo'shuv 4 degan ma'noni beradi. Ya'ni 3 dan 4 taga ko'p bo'lgan sonni topish uchun 3 ga 4 ni qo'shish kerak. 3 ga 4 ni qo'shadigan bo'lsak, natijamiz 7 ga teng bo'ladi. Endi e'tiboringizni keyingisiga qarating. Mana 3 dan 4 barobar ko'p bo'lgan sonni toping. Endi bu boshqa misol. Qarang. Barobar degan so'z qatnashyapti. Barobar degan so'z kelganda biz uni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Chunki barobar degan so'zdan keyin ko'p degan so'z qatnashyapti. Tushundingiz-a? 4 barobar ko'p. Endi 3 ko'paytiruv 4. 3 ga 4 ni ko'paytirsak, natija nimaga teng bo'ladi? O'zi buning ma'nosi nima? 3 ko'paytiruv 4 ning? Ha, 3 ni 4 marta qo'shib chiqish kerak degani. 3 ni 4 marta qo'shib chiqadigan bo'lsak, natijamiz 12 ga teng bo'lib qolar ekan. Endi keyingi misol. Mana 4 ta x qanday ifodalanadi? 4 ta x qanday ifodalanadi? Buni topish uchun mana x ni 4 marta yozib chiqish kerak bo'ladi va ularni qo'shishimiz kerak. Mana 4 ta x ni qo'shadigan bo'lsak, buning mohiyati o'zi nima degani? Eslaymiz? Ha, bir xil harflarni yozganmiz 4 marta. Shuning uchun hozir 4 ga x ni ko'paytirishimiz kerak. O'rtasidagi ko'paytiruvni yozmasak ham bo'ladi. Demak, javobimiz 4x ga teng bo'lib qolar ekan. Tushundingiz-a? Endi e'tiboringizni keyingi misolga qarating. 7-misol. Shartida aytilyaptiki, har bir to'rda nechta qator va nechta ustun borligini aniqlab yozing. So'ngra ustunlar sonini qatorlar soniga ko'paytirsangiz, umumiy kataklar soni kelib chiqadi. Demak, e'tibor qiladigan bo'lsangiz bu yerda nimalar berilgan? Ha, mana 2 tadan ustun, har biri nech qatordan? 5 qatordan. Demak, yozib olamiz mana 2 ta ustun va 5 ta qator. Biz bu yerdagi jami to'rtburchaklar sonini topish uchun nima qilishimiz kerak? Ha, 5 ga 2 ni ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. 5 ga 2 ni ko'paytirsak, nima hosil bo'ladi? Buning mohiyati nima degani?
5 ni 2 marta qo'shishimiz kerak degani. 5 ni 2 marta qo'shadigan bo'lsak, natijamiz 10 ga teng bo'lib qoladi. Tushundingiz-a? Demak, bugungi mavzumiz mana shundan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.